Restoranimizga xush kelibsizlar. Xo'sh, nima buyurtirasizlar? O'zgacha ovqatlaringiz bormi? Bor, o'zgacha ovqatlarimiz bor. Chivin dumbasidan jizza bor. Sakkiz oyoqdan besh barmoq bor. Akula qo'ltig'idan shilpildoq bor. Qaysi biridan olib kelib bering? Hech kim yemagan ovqatlaringiz bormi? Bor, bir haftalik ovqat bor. Hech kim yemayapti. Aroq bormi? Yo'q, biroq bor. Xohlasangiz g'iro bor. Mayli, sizga qirog'idan qilib beramiz. 4 bering. 5 bersamchi? Xohlasangiz 6 beraman. Faqat kechqurun. Yupqa bering. Qalin bor. Yupqa qolmadi. Bo'pti, счёт ko'rsatib yuboring. Счёт ko'rsatib yuboraymi yo sal naryoqroq ko'rsatib yuboraymi? Yo, счёт ni aytib yuboring, hisobni aytib yuboring deyapti. Ha, 3-1 O'zbekiston yutdi. Voy, yegan ichganimizni hisobi. Ha, 350 ming so'm bo'ldi. Nima deyapsiz? Kallangiz joyidami? Nima, yemagan somsamizga pul to'laymizmi? Xohlasangiz yegan somsangizga to'lang. Mushukni o'rischasi ekansiz. Begemotni inglizchasi ekansiz. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.